To'g'ri, mening hozircha normal auditoriyam yo'qdir, videolarim ham rekka chiqmas, lekin har doim ham shunday bo'ladigan emas-ku. Hozircha meni videolarim 10 ta просмотр yig'ar, keyinchalik 50 ta, keyin 1000 ta bo'lar. Agar men ham kimlargadir hayb qilib, kimdirning orqasidan so'kinib chiqqanimda, men ham allaqachon ko'tarilib ketgan bo'lardim. Lekin men hech kimga hayb qilmasdan, kimdirlarning orqasidan so'kinib ko'tarilgandan ko'ra o'zim bir chekada ko'tarilganim ma'qul. Agarda siz ham haypajorlarning videolaridan zerikkan bo'lsangiz, menga bemalol obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin. Men o'zimga va'da beramanki, mana shu 2026-yilning oxirigacha men mana shu Instagram akkauntimda 10 mingta obunachi. Sizdan so'raladigan bir dona iltimosim, shu videoga like bosib, kommentariyaga любой fikrlarni yozib ketinglar. Yo'q, agar men negativdan boshqa hech narsa yozib bilmayman desang, shu negativ fikrlarni ham yozib ketinglar. Negaki o'sha siz yozgan negativ fikr ham mening videom rekka olib chiqishiga sababchi bo'ladi. Jigar, shuncha harakat qilyapman, хотя bir dona obuna tugmachasi bosib keting. Shu yilning oxirigacha 10 mingta bo'lay. Rahmat.